Telefonimni tuzatib keldingizmi? Telefoning haligi. Ha, oyim, nima bo'ldi? Bilasanmi, singling dorisiga pulimiz yetmay qolgandi. Xo'p, oyi, u dorilarga mani telefonimni nima aloqasi bor? Xullas, singling dorilarini olish uchun telefon sotishga majbur bo'ldim. Nima? Telefonimni? Xavotir olma, tez kunda dadang pul jo'natadilar, o'shanda birinchi o'rinda senga telefon olamiz, xo'p? O'zi telefoning eskirib qolgandi-ku, kecha seni mazasi ozgina bo'lmay qolganda, dorilar qolmagandi, o'g'lim, shuning uchun sotishga majbur bo'lib qoldik. Oyi, nimaga menga aytmasdan sotasizlar? Nimaga? Bolam, haligi o'zingni bosgan, sening dorilarga pul yetmaydi. Nima qilibdi endi shunga man telefonimni sotish kerakmi? Menga aytmasdan sotgansizlar. Maktabda o'zi hamma ustimdan kulyapti. Hattoki eng yaqin o'rtoqlarim ham. Navbatda kurslarimni xohlaysizlarmi? Sizlarga shu kerakmi? Bo'ldi, o'zingni qo'lga olgin. O'sha telefon seningdan aziz bo'ldimi? Seningni o'zi mazasi yo'q. Oyi, Bo'ldi, nima qilgin. menga aytmasdan sotasizlar? Bo'ldi, o'g'lim, Qo'ling olib beraman deyapman-ku. Qo'ling soling. Bolam, nima qilganing? Nima menga aytmasdan sotasizlar? Voy, voy, nima qilyapsan? Oyingga voy, asli. Oyingga shuna qo'l ko'tarma. Aralashmang, aralashmang. Qoch dedim, asli bu seni. Qoch dedim. Aralashmang. Onangga qo'l ko'tarma. Ay, Bu nima qilganing? Bu nima qilganing? Oyijon, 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 ko'zingizni oching, oyijon, iltimos, qo'rqmang, oyijon, oyijon, iltimos, qo'rqmang, oyijon. Dadasi, tezroq keling. Sizsiz judayam qiynalib ketdim. Oilada o'g'il bolani tarbiyasida otani o'rni judayam muhim ekan. Onangiz ham yaqinda bir o'limdan qoldilar. Agar o'sha payt qattiqroq yiqilib, o'lib netib qolganlarida sizga nima deb javob berardim? Asrorning taqdiri nima bo'lardi? Xayriyatki, qon bosimlari ko'tarilibdi xolos. Lekin shuncha bo'lib o'tgan voqealarni ko'zingizga qarab qanday ayta olardim? Nima qilaman bilmayman. Lekin eng asosiysi, biz uchun uyimiz zo'r bo'lmasa ham, qimmat kiyim, qimmat narsalar olmasak ham, qozonimiz qaynab turganiga shukr. Sizni juda ham sog'indik, dadasi.